soni ichiga telefonimni qara. Onasini amiga kirdi. Xursandmisan? O'zi shunaqa bo'lish kerak bo'lib turdi. Oy. Oy. Voy dadosh. Bekor qilding, Aziz aka, telefon jalka. Voy beni. Davay, men bilan kimga bajartir? Sharti esadi, qadrlar, ko'zimga qarash meni. O'ningdan turib turib tursugingni ichiga 1 litr suv quyasan, shirin. İkinci variant. İkinci variant. Şampullu su kuyasan. Şampullu su, 1 litr su. Üçüncü variant. Şampunlu kılıp pulni saçını güpürtürasan. Ben bugün salonga borganman, saçımı yudurup kelganman. Ey mesela somsinga su kuyasan ekan, sizni sen ham tanlading. Güliga ber. Birinchi variant. Güli, tikka turib chichvorasan. Vay, boring, jimicha jag bermayman. Astagfirullah. Kichkinga bermayman. Nima bo'lib qoldi, mazxonaga? Yo, astagfirullah. Tanim ketib qoldi. Nima bo'lib qoldi? Ha. Güli, bo'lmasan. İki qoshiq tuzni og'zingga sovib o'tirasan mana. Oson shart, bo'l, boshqa shart bermayman. Menga 4-chi variantni ber. 4-chi variantni ber. 4-chi variant senga. 4-chi variant. 4-chi variant senga qanaqa variant beray? Sen ham telefoningni urib sindirib yubor. Otib onasini eshak qilib tashasan, otib sindirib tasha. Shunda, mana 4-chi variant. Mana nomusimga tegmadi mana, sindir. Telefoningni sindir. Sindir telefoningni. Sindir, qutulasan. Qutulasan, sindir, qutulasan. Sindir telefoningni sen ham. Sindir. Yo'q. Ofik. Sindir sen ham. Bu konditsioner yo'q. Setini qo'qsin yoqib yotgan. Xo'pmi qora? Pijamani kiyib. Sindir telefoningni sen. Pirat. Telefon topma, telefoning qani ikkinchi telefoning bor-ku. Ash telefonimni topib olaymi? Qistir, qistir. Top, sindir, sindir telefoningni. Dodash sindir, vor telefoningni. Ko'rsat telefoningni, sindir vor telefoningni. Sindir. Onasiniki tiqding. Güli! Mundan turib gaplashdim. Telefonim. Ayqola, ya, zubiya pasportni nimadir bering. Sindir qutulasan, sindir. Sindir qutulasan. Haromi shartidan ko'ra telefonni sindir qutulasan. Ber. Hey, jinnimi kallar, telefon sindirasan ikkoving ham. Ye, boshqatdan ur, boshqatdan sol. Boshqatdan sol. Mana, qara. Qara. Bo'ldi. Sataran sena bo'ldi telefon. Shart esa Guli. Sindi. Ayqoraga menga yengilroq shart bering. Men hovlidan azubga pastda bering. Endi moslashyapman. Shart. Artendagi spanni endi yoqib yuboraman. Endi o'xtaroqsan. Ay bala. Bu kasofa. Betinga zumli pasta qil. Betinga. Yajuj majujdan san, oq bo'rini xo'rlaganimizdagi Alloh yuborgan jazosidan san bizga. Qo'lni betingni zumli pasta qil. Bo'ldi ana, hatto. Ola 3-1 o'yin bo'yap, yutkizib qo'ymaylik. Nomusimni bulg'ashib qo'yish mumkin. Nafsonatimga tepib qo'yish mumkin bular. Hamma ekran og'olar. Ekran tandir